Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Lifehouse kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qoldirmasdan qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bog'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bora kelib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga hozirgi mavsumga mos kuz-qish mavsumi uchun to'g'ri keladigan eng so'nggi modadagi zamonaviy kardiganlarni, kurtkalarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan kiyim-kechaklar hozircha sotuvda bor. Ularning narxlari va razmerlari haqida bilib olish uchun opisaniyada Telegram silkamni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasini boshida ham Telegram silkamni joylab boryapman. Ushbu silka orqali kirib, o'zingizga kerakli ma'lumotga ega bo'lishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram sahifamni ham nomini yozib qoldirganman. Ushbu sahifamizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik, sababi bir-biridan chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni nafaqat Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga, balki Instagram kanalimizga ham joylab boramiz. Bemalol Instagram orqali ham buyurtma berishingiz mumkin. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ekrandagi telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va taklif murojaatlaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan, siz so'ragan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bemalol biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.